bir balıkçı bebaha olmaz topu olupdu. Olmazını alıp kursan bulup zargarın huzuruna gelipdi. Zargar olmazga uzak termulup gitti. Bu olmaz bebahadır. Min barcha boyligimni yig'ib sizga bersam ham, olmosning narxini yarmiga ham yetmas. Sizga maslahatim, siz yaxshisi odil podshoh huzuriga boring. Faqat ugina sizni olmosingizga loyiq narx va boylik berishlari mumkin. Baliqchi qo'lida olmos bilan xursandchilikda odil podshoh huzuriga jo'nabdi. Odil podshoh va uni xazinaboni baliqchi keltirgan olmosga uzoq termulib shunday odil qarorga kelishibdi. Keltirgan olmosing bebahodir. Biz bu olmosga shunday narx qo'ydik. Biz seni ixtiyoringga 3 soat muhlatga xazina xonamizni topshiramiz. Shu 3 soat muhlatda xazina xonamizdan xohlagancha boylikni tashib olib ket. Biz rozimiz. 3 soatdan so'ng xazina xonamizdan chiqarilasan. Baliqchi odil podshoh qaroridan rossa xursand bo'lib, unga rahmatlar aytibdi. Xazinabon baliqchi ixtiyoriga xazina xonani 3 soatga topshirib, vaqtni belgilab chiqib ketibdi. Xazina xonadagi tillayu bebaho duru gavharlarni ko'rgan baliqchi esidan og'ay debdi. Hali vaqt bor. 2 soatda ham qancha oltinlarni tashib ketaman. Biroz dam olay debdi-da, bir uyum tillalar ustiga yotib olib, xayol sura boshlabdi. Endi dunyodagi eng boy odamga aylandim. Atrofimda xizmatkorlar girdikapalak bo'lishadi. Bir nechta hovli joy va ulug'larga ega bo'laman kabi orzular qo'ynida g'aflat uyqusiga ketib uxlab qolibdi. Bir payt xazinabon baliqchini uyg'otarmish. Uyg'on, tur o'rningdan. Chiq xazinaxonadan. Vaqting tugadi seni. Baliqchi shoshilib, voy, g'aflat uyqusida qolibman. Hozir, hozir tillalarimni olib olay dermish. Xazinabon qanaqa tilla, seni vaqting tugadi. Chiq xazinaxonadan. Hech qanday tilla olmaysan. Baliqchi, bir hovuchgina tilla olib olay. Xazinabon kulib debdi. Bir hovuch emish. Bir dona ham olmaysan. O'z muhlating ichida qoplab olgin dedi. Endi yo'q, chiq xazinaxonadan. Baliqchi bir oltinga ham ega bo'lmasdan xazinaxonadan chiqarilibdi. Aziz birodarim, kim aybdor? Baliqchi, siz va biz bandalar. Odil podshoh Allohdir. Xazinaxona biz yashab turgan foniy dunyodir. Undagi tilla yu boyliklar Alloh uchun ibodat va yaxshi amallar. 3 soat muhlat bizga berilgan umr. Baliqchini g'aflat uyqusi bizni bu dunyoni xoyu havaslariga berilishimiz. Xazinabon o'lim farishtasi. Vaqt tugab xazinaxonadan chiqariladigani, umr tugab bu dunyodan qabrga haydalishimiz. Bir hovuch oltin olishga yalinish, o'lim farishtasi kelganida bandani sajda qilib ibodat qilishiga yalinishidir. Aziz dindoshim, bu dunyo xazinaxonasida yotibsiz, g'aflat uyqusida. Uyg'oning, uyg'oning birodar, xazinaxonadan oling savob va Allohga maqbul amallarni, boylikni. Tashib oling chin dunyoingiz uchun. Hozir vaqt bor. Ertaga xazinabon uyg'otganda kech bo'ladi. Tafakkur qiling.